rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zi odamlarni talabiga binoan bir necha sahobani islomga da'vat qilish uchun yubordilar ular musulmonlarning eng yaxshilaridan bo'lgan yetmish kishi edilar bu jamoat ichida harom ibn milhon ismli kishi ham bor edi uni o'sha payt mushrik bo'lgan jabbor ibn salmo degan odam o'ldirib qo'yadi jabborning musulmon bo'lishi hech kimni aqliga sig'maydigan ish edi shunchalik qalbi tosh zolim inson bo'lgan lekin u tez orada islomga kirdi odamlar hayratlanib undan islomga kirishini sababini so'rashganida u bunday dedi islomga qanday kirganimni aytadigan bo'lsam men harom ibn milhon degan bir musulmonga duch keldim va uni ikki yelkasi o'rtasiga nayza urdim nayzani uchi ko'kragini yorib chiqdi shunda u kabani robbisiga qasamki men zafar qushdim deganini eshitdim keyin o'zimga o'zim bu bilan nima demoqchi man tush ko'ryapmanmi yo bu aldayaptimi chunki inson o'layotib yolg'on gapirmaydi boshqa paytda yolg'on gapirishi mumkin yolg'on gapirib qo'yishi mumkin lekin jon chiqar mahalida aldamaydiku odam arablardan shu paytgacha biror kishi bu paytda yolg'on gapirgani hali kuzatilmagan ha jabbor ibn salmonning ajablanishga hayratlanishga o'ziga o'zi bir kishini nayza bilan ursamu nayza uni bu tarafdan kirib u tarafdan yorib chiqsa keyin yerga yiqilib qonga belanib oxirgi nafaslarini olayotgan joyida kabani robbiga qasamki men zafar quchdim desaya deganga o'xshash gaplarni aytishga haqqi bor edi axir endi u odam xotini beva qoldi farzandlari yetim qoldi dunyodagi barcha lazzatlardan mahrum endi yemoq ichmoq quyosh nuri oy yorug'ligi do'stlarni suhbati degan gap yo'q o'zi qabrdan boshqa narsa yo'qligini bilib turib ham qaysi zafar qaysi g'alaba haqida gapiryapti degan narsa uni miyasida aylanadi jabbor hikoyasini shunday davom ettiradi keyin ba'zi musulmonlardan harom ibnmilxonni bu so'zi haqida so'radi u shahidlikni nazarda tutgan chunki u ollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lib shahid bo'lgan inson qanday saodatga allohning roziligi va jannat ne'matlariga erishishini bilgan u ana shu ne'matlarni go'yoki ko'rib turgandek kabani robbiga qasamki men zafar quchdim degan deb menga tushuntirishdi shunda men allohga qasamki haqiqatda zafar quchibdi dedim de. shu onda jabbor ibn salmo bu olamni ortida boshqa olam borligi u hozir his qilib turgan lazzatlar va xursandchiliklar ortida ulardan ham lazzatliroq buyukroq va kengroq bo'lgan ne'matlar xursandchiliklar mavjudligini u lazzatlar va xursandchiliklar bitmas tuganmas ekanini u hayot abadiy ekanini anglab yetdi alloh taolo aytadi hech bir jonzot alloh taolo o'sha mo'minlar uchun ularning solih amallariga mukofot o'laroq hozirlab qo'ygan ko'zlar quvonchi bo'lgan ko'ngillar u bilan yayrab yashnaydigan mukofotlarni bilmaydi shunday qilib mo'minni qalbidan chiqqan tili esa nutq qilgan oddiygina bir so'z ollohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kofirni iymoniga kelishiga sabab bo'ldi u endi o'zi o'ldirgan g'animining diniga iymon keltirgan o'zi unga qarshi kurashib dushmanlik qilgan dinni qabul qilgan edi gohida iymonli ixlosli birgina so'z cheksiz ajoyibotlarni yuzaga keltiradi qo'shinlarni mag'lub etadi va yurtlarni fath qiladi